Assalomu alaykum musofirdagilar. Yaxshimisizlar? Qori boshladi. Kelaverasizlar. Ha, Xudo xohlasa, o'n qaranglar, masalliqni. Yaqinlashtiraman. Ko'rinyaptimi? Nima deyapti? To'y emasmi bu qori? Harakatda endi. Nonni o'chirib yeyishib olamiz. Ya kachigar bugun. Akalar mana. Sherzodni bezovta qilib bo'lmaydi, Sherzod. O'tgan yilgi yer Sherzodbek. Yana o'tgan yilgi yer. Ana suv. O suvlarni ko'rsatmayman bu yil. O'tgan yili jali ko'stib, vay vahim bo'lib ketdi. Suvlar ko'rsatmayman. O'zimni navbatimda anaqa qilib beraman. Ovqat qilishni bilmayman, uni go'shtni o'zini qozonga tashlab qovurib beraman. O'tgan yilga o'xshatib. O'tgan yilgiga o'xshatdi. Ammo yomon bo'lgan. Ha, yomon bo'lgan. Deyman mana aka shu yerda o'xshatyapti. Ha, Nurullo bor. Ko'ngil to'q bu yaxshi yo'lda. Ikrom aka bunasa deydi Ikrom aka. Qora aka bor, ko'ngil to'q. Ha, qora aka bor, ko'ngil to'q. Osh-ovqatdan muammo yo'q. Muzikani eshityapsizlarmi? Anaqa olib kelib, пылесос olib kelmabmiz, harom. Ikromjon. Anvarbek telefonda gaplashyapti. Hoji Anvarbek hoji kim bilandir gaplashyapti. Mana unda suvlarimiz bor. Latoyda. Men o'zim mana. Musofirdagilar salomat bo'lasizlar. Nimani?